Ulug Tengri taolo oti bilan assalomu alaykum aziz va qadrli televizion ko'ruvchilar. Xabarlar dasturimizga xush kelibsiz. Bugun yakshanba 1398-yil sumbula oyining 3-chisi. Bu soat xabarlar tafsiloti bilan men Muhammad Sharif Razoqiyor Big TV yoylaridan. Jauzjon viloyatida bug'doy mahsuloti o'tgan yilga ko'ra joriy yilda 70% yuqori ketgan. Ushbu viloyatning ekinchilik va chorvadorchilik riyosatini boshlig'i Muhammad Olimi olimini aytishicha, yilning yaxshi kelishi bois joriy yilda dehqonchilik mahsuli, jumladan bug'doy hosiloti yuqori foizni egallagan. O'tgan yilda quruqchilik bois ekinchilik mahsuloti qoniqarli emas edi. Bag'lon polisi qurolli 3 o'g'rini ushlanganidan hamda 15 ming hujjatsiz qurol aslahani yig'ishtirilganidan xabar bergan. Polis so'zlovchisi Ahmad Jovid Bashorat bu xabarni ta'kidlab aytishicha, amniyatik kuchlar orqali mazkur viloyatning turli mintaqalarida amalga oshgan amaliyot davomida 3 qurolli o'g'ri ushlanib hamda 15 ming hujjatsiz qurol aslaha noma'sul shaxslar oldidan yig'ishtirilgan. Balx viloyatining 2 tumanida 25dan ortiq talab halok bo'lgan. Mamlakat shimolidagi Shohin 209-chi qul urdu mas'ullariga ko'ra, ushbu viloyatning Chimtol tumanini Osiyobxon va Osiyobgurg mahallalarida yuz bergan to'qnashuvda 25 talab halok bo'lgan. Rasmiylarni davom berishcha, bu viloyatning Chahorbulak tumanidagi boshqa bir to'qnashuvda esa 1 talab halok bo'lgan. Taliban guruhi bu xabar haqida nazar bermagan. Faryob viloyatida afg'on harbiylari va Taliban guruhining to'qnashuvi oqibatida 5 talab halok bo'lib va boshqa biri amniyatik kuchlar qo'liga tushgan. Ushbu viloyatning amniyatik maqomlariga ko'ra, Taliban guruhi mazkur viloyatning Pashtunku tumanidagi amniyatik kuchlar postlariga qarshi hujum uyushtirgan. Oradagi to'qnashuv bois 5 talab halok bo'lib va boshqa biri amniyatik kuchlar tomonidan ushlangan. Taliblar bu haqda nazar bermagan. Afg'on amniyatik kuchlari tomonidan Taxori viloyatida bajarilgan amaliyot oqibatida Taliban guruhi qattiq zarar ko'rgan. Ushbu viloyatning maqomlarini Big TV'ga aytishlaricha, amniyatik kuchlar orqali ushbu viloyatning Ishkamish tumanida yo'lga tashlangan amaliyot davomida hozirga qadar 15 talab halok bo'lib va boshqa 23 tasi jarohatlangan. Maqomlar bu amaliyotni bundan keyin ham davom topishini aytgan. Taliban guruhi bu xabar to'g'risida nazar bermagan. Hozir esa tashqi xabarlar. Shamoliy Koreya 2 ko'tobort mushakni mamlakat sharqi Uraldan Jopon daryosi tomon otgan. Jopongga ko'ra bu amal Birlashgan Millatlar tashkilotining bitimiga qarshi va esdan chiqmasligi lozim. Bu voqea Shamoliy Koreya tomonidan bajarilgan 7-chi qurol sinash deyiladi. 38 yashar Amina Bolt o'tgan hafta buchoqcha orqali o'z hayot rafiqasi tomonidan o'ldirilgan. Qaraqala shahrida 10 yashar farzandini ko'zi o'ngida bo'lgan bu qatl Turkiyada ayol kuchlikka qarshi umumiy ziddiyatlarni ortirgan. Guzorishlar yuzasidan o'tgan 7 oy davomida Turkiyada 245 ayol o'ldirilgan. Va Amerika jumhuriyati raisi Donald Trump aynan iqdomga qo'l urish uchun Chindan Amerikada keladigan mahsulot tarifalarini ortirgan va ikki mamlakat orasidagi iqtisodiy urushni jiddiylantirgan. Trump necha tweet orqali bu yangi tarifalarni vaz etilishini e'lon etgan. Jumhuriyati raisi Trump yangi tarifalarni e'lon etilishidan oldin Chin tomonidan 75 milliard bahosidagi Amerika mahsuloti to'g'risidagi vaz etilgan tarifani tanqid etgan edi. Aziz va hurmatli televizion ko'ruvchilar, bu soat xabarlari shulardan iborat edi. Yana uchrashguncha xayr. Amon qoling.